Ya asfaltchi bola Bulung'urdan gapiradi. Assalomu alaykum barchalar. Xudo xolasa bugun Bulung'urdamiz akalar. Ko'rib turganingizdek, bu obyektimiz bizani Bulung'urda eski avtoshkola bo'lgan. Ana shu eski avtoshkolaga asfaltni chiroyli qilib, tekis qilib yotqizib bermoqdaman akalar. Ko'rishinglar mumkin. Mana shunaqa katta katoklarimizni bosib, идеальный qilib, xudo xolasa asfalt qaranglar. Maydaligini, qoraligini qaranglar akalar. Bitum Rossiya bitumidan foydalanilgan asfalt bo'ladi. Eng sifatlisi bo'ladi. Bunaqasi faqat asfaltchi bolada bo'ladi. Akalar, adashib qolmaysizlar. Asfalt gradusiga bitta ahamiyat qaratib qo'ysa, bolalarni ishlashini qaranglar. 5 ta bola kamanda taqillatib tashlashdi akalar. Qaranglar, asfalt qaynoqligini ham qaranglar. Maza qilib joy mana shuda. Xudo xohlasa чётко qilib asfalt yotqizishlar ketmoqda akalar. Xo'p, bu obyektimizda bizani 1400 kvadratli объём bo'lib, xudo xohlasa чётко qilib asfaltimizni yotqizib bergani keldik. Eng sifatlisi doim asfaltchi bolada bo'ladi. Bemalol aloqaga chiqa olasizlar. Qosim aka bilan xizmatinglarni чётко qilib beradi. Mana shunaqa sifatli qilib, sifatli asfaltlash xizmati. Лопатка ga qaranglar, qanaqa turibdi. Eng zo'ri asfaltchi bolada bo'ladi akalar. Bemalol aloqaga chiqa olasizlar. Bizani xizmatimiz butun O'zbekiston bo'ylab mavjud. Xo'p, bu obyektimiz qaranglar o'zinglar. Endi nima desam bo'ladi? Gapirishga gap ham topolmay qolyapman. Pochcham kelyapti, man sekin asfaltlarni ustidan yurib. Har doimgidek bir xil reklama, bir xil reklama o'zi sizlarni ham joningizga kelib qolgandir. Mana shunaqa katta площадка ni biz beramiz. Oh! Dang, dung, dang, dung, yana bitta. Voy, dod. Quloq miyani yeydi akalar. Sizlarga ham shunaqa sifatli xizmat kerak bo'ladigan bo'lsa, 94 kod bilan 538 44 63 yoki 280 49 79 raqamlarga aloqaga chiqaverasizlar. Adashib qolmaysizlar, asfaltni ham arzoni bo'ladi, qimmati bo'ladi. Akalar, o'shaning uchun eng yaxshi, zo'r O'zbekiston iqlimiga to'g'ri keladigan asfaltdan yotqizib beramiz. Qimmat asfalt bo'ladi. Xudo xohlasa titrab ko'chib ketmaydi. Uzoq yil xizmatinglarni qilib beradi. Akalar, istalgan joylarga yotqizsanglar bo'ladi. Bunaqasi faqat asfaltchi bolada bo'ladi. Yana bir bor qaytarib o'taman: 94 kod bilan 538 44 63 yoki 283 49 79 raqamiga aloqaga chiqsanglar. Xo'p. Toshkent hamda Voha, ya'ni Samarqand, Sirdaryo, Jizzax. Bo'pti, Shopir aka, sog' bo'ling, rahmat. Voha bo'ylab o'zim ish olib boraman. 94 kod bilan 538 44 63 ga telefon qilsanglar, Toshkent bo'ylab akalar, Toshkent shahar, Toshkent oblast bo'ylab. Vodiyda keladigan bo'lsak, Vodiyda asfaltchi bolani yagona filiali Farg'ona asfalt. Farg'ona asfalt sizlarga sifatli qilib o'zining asfaltlarini yotqizib beradi. Akalar, bemalol aloqaga chiqarasizlar. 94 kod bilan 283 49 79 bu Samarqanddagi Vohaniki. 94 kod bilan 538 44 63 bu Toshkentniki. 91 kod bilan 669 44 66 bu vodiyniki. Akalar, kim qayerdan qancha payt bizani kuzatyapti, albatta o'z fikrlarini kommentariyaga yozib qo'yasizlar. Ishimiz qanaqa chiqqani haqida ham videoga bitta layk bosib qo'yasizlar, asfalt bilan obuna bo'lib qo'yasizlar. Bizani xo'p, подписчик larimiz ko'payishi uchun o'z hissanglarni qo'shasizlar. Albatta videoga layk bosib qo'yasizlar. Bulung'urda obyektimizni asfalt yotqizishlarni sizlarga ko'rsatib o'tdim.